Assalomu alaykum. Bu videomiz $20,000 dan $22,000gacha mashina qidirib, ya'ni elektromobil olmoqchi bo'lib yurgan odamlarga jo'natib qo'yasizlar. Videoni oxiriga ko'rsanglar, GAC Aion brendidan 2025-yilda taqdim etilgan bir zaryadlash bilan 520 km masofani bosib o'tadigan GAC Aion RT modeli haqida bo'ladi. Videoga hozirdan like bosib, mashina haqida kommentariyada o'z fikringizni bildirib ketishni unutmanglar. Xo'p, oldidan oladigan bo'lsak, Porsche qaysi modelini sizlarga eslatib o'taman. Yopiq oldi panjaralar, radiatorlar yopilgan. Mashina sportivniy qilingani uchun, ya'ni aerodinamika, shamol kesish xususiyati juda ham kuchli. Bu ham yoqilg'ini, ya'ni zaryadkani tejash imkoniyatini beradi. Xo'p, LED faralar, tormoz sovutish tizimlari bor, ana sistemalari qilingan. Shunaqa havodan tormoz ancha soviydi. Xo'p, chiroyli dizayn. Bunda Cattle brend tarafidan o'rnatilgan 58 kilovatlik LFP batareyalari turibdi. Kompaniya va'da qilyaptiki, bir zaryadlash bilan 520 km masofani bosib o'tasan deyapti. Meni fikrimcha taxminan 350-420 atrofida yuradi. Ot kuchiga keladigan bo'lsa, 204 ta ot kuchiga ega. Xo'p, endi bu yoqda qaraydigan bo'lsak, bu Smart Luxury pozitsiyasi, faqat eksport variant bo'lgani uchun panoramasi chiqqan. 18 dyumdagi diskalar, qora bakovoylar, mana bu ledlari bor. Buni ham shu power o'tminglarda yonadi. Xo'p, qaranglar. Hammasini yopadigan bo'lsak, yopiq tutqichlar, yopiq eshik ochadigan, menga eng yoqadigan, menga eng kerak narsalardan biri besklyuchovoy do'stim. Mashinada to'rtta. Mashinada 360 kamerasi bor. Xo'p, rul namatida stoykasi yo'q, xullas bu yoq ochiq. Bu yoqda multimedialari bor. Xo'p, eng qaranglar, menga yoqqan tarafi ko'p mashinalarda yo'q. Konditsioner pechkani yoqqaningizda bu yoqdan, ya'ni oynani parlanib ketishiga qarshi deflektorlar qo'yilgan. Har bitta ustani ikkita oldi stoykalarida pishalkalari bor. Rulimiz, hop, rulimiz ichkariga, tashqariga tortiladi, tepaga, pastga bo'ladi. Hop, mana deflektorlari ham siz har doim ham ko'ravermaydigan dizaynni ishlab chiqarilgan, chunki bu yangi 2025-yil model. Eng qiziqarli joyi, men hali ko'rmaganman. Avarinkasi tepada ekan. Bu yoqda mana bunda bosib tursanglar, mashinani o'chiradi. Bunda start stop yo'q. Tormozni bossanglar o'zi zavod bo'ladi. Tushganinglardan keyin mashina o'chib avtomatik quplanadi. 360 kamerasi bor, adaptiv cruise kontroli bor. Xo'p, chiroyli dizayn, to'liq charm bilan qoplangan. Faqat mana mashchasi, plasmasi, bu yoqlari, tepalari, tapet ustilari, hamma yog'i koja. Mashina abduf, abagrev, ikkita oldi o'rindiqlar elektronli jihozlangan. Passajir tarafi ham haydovchining o'rindiqlari elektronli jihozlangan. 18 dyumli monitorga ega. Xo'p, endi ortqa o'rindiqlari keladigan bo'lsa, yo'g'ida mana tekis unaqa hech narsa chiqqan joyi yo'q. Oldi qanaqa charm bo'lsa, orqasi ham xuddi shunaqa charm matolar bilan jihozlangan. Unaqa dishovoy material emas. Adiko degan brend ekan. Kolonkalari qanaqa brend bilmayman. Xo'p, mashinani balandligi. Xo'p, endi o'lchamlariga keladigan bo'lsak, okey, keyin qarayman, kazirovkada bunaqa chiroqlari ham bor. Qarang. Ko'rasizmi? Ikkitasidan bunda ham bor, bunda ham bor. Salon svetlari ham mana bosasiz yonadi. O'chadi. Xo'p, mashinaning uzunligiga keladigan bo'lsak, 4865 mm, eniga keladigan bo'lsak, 1875 mm, balandligiga keladigan bo'lsak, 1520 mm deb va'da qilyapti. Bu Chazor, BYD Chazor modelidan ancha uzunroq va kengroq va balandroq degani. Xo'p, endi orqa ledlariga keladigan bo'lsak, orqa ledlari ham sportkar mashinalarni ko'rinishini beradi, lekin saloniga o'tirsanglar, qanaqadir o'zingizlar komfort mashinada his qilasizlar. Bagajlari juda ham keng. Yengil qari salapanlari.
7 kilovatli zaryadga qo'shib berildi. Bagajlari juda ham keng. Xo'p, elektromobillarda uchramaydigan zapaskaga joyi ham tashab ketilgan. Bu pozitsiyasida elektron bagaj yo'q. 650 litrlik modellarida men ko'rdim. Elektron bagajlari ham bor ekan. Lekin bizda yo'q. Ko'rishingiz mumkin. Ham o'rindiq hozir eng oxirida turibdi. Mana bo'yim 1.70. Mana ikkita bemalol joy qolgan. Mana shu holatda ham 1.80-1.85 lik odam o'tirsa, oyog'i tegmaydi. Bu yoqlari ham mana o'sha aytganimdek charm. Orqada ham keling, men buni ham oling. Orqada ham konditsionerga deflektorlar tashab ketilgan. Ikkita 60 kilovatdan zaryadlash quvvatlari bor, cho'ntaklari bor. Bu mashinada menga yoqmagan kamchiliklardan biri bu mashina Yandexda biznes tarifiga o'tmaydi. Har qanaqa komfort bo'lsa ham o'tmaydi, chunki bunda orqa bari yo'q. Orqa bari yo'q mashinalarda Yandex biznesga qabul qilmaydi. Mana bu o'rindiqda ham, narigi tarafida ham bu yoqda mana detskiy sizni qotiradigan narsalar bor ekan, remellari bor. Xullas, orqasi mana bu yerda plastmassadan ishlangan ekan. Mana bu yerga sal chang to'planadigan qilib qo'yibdi. Eshigi 90 gradus, salkam 90 gradusga ochiladi, mana bunaqa emas. Ancha-muncha katta ochiladi. Full pozitsiyasida 19 disk ekan, bizda 18 dyuymli diska. Xo'p, menga hozirgi paytda Gakayon kompaniyasining O'zbekistonga eksport qilayotgan mashinalarni yoqmayotgan tarafi orqa hadovoyi balki qo'yilayotgan ekan. Bu narsa mashinani ozgina bo'lsa ham jo'skilar, ya'ni qattiqlashtiradi, yurganingizda sal o'zingizga noqulaylik his qilasiz. Balki yana bir yomon tarafi, mana pavorotli kirayotganda sal ko'tini tashib yuboradi. Agar o'sha amortizator, 4 tali amortizator, alohida amortizator bo'lsa, pavorotlarda o'zini ancha aqlli tutadi. Xo'p, yana nima minuslari bor? 22 ming AQSh dollariga oldim, yili 26-yil. Xo'p, taxminiy o'zbek so'miga hisoblaganimizda 264 million so'mga siz yana qanaqa mashina xarid qila olardingiz? Faqat gibridlar bilan taqqoslamayman, chunki gibrid mashinalar 1,5-2 ming dollar razisa qilyapti, arzonroq yuribdi. Hozirgi men o'zim BYD Chazot ikkinchi pozitsiyasi bor edi, lyuks pozitsiyasi. O'shani sotib oldim. Uni hozirgi salondagi narxi 284 million. Ya'ni 20 million bundan qimmat. Unda oldi bitta taraf elektronik edi, unda lyuki bor. Lekin bunda ko'p funksiyalar bor. Keyin menda bitta o'zimni sezgan narsam juda ham shunmush ekan. Даже misol uchun o'tiribman, oynasini yopganimda yonimda turgan odamning gapini eshitmayman. Salon shu darajada shumkasi yo'q mashinaning, lekin qanaqadir jim mashina. Umuman shokli eshitgan. Bu yoqda eng asosiy narsalardan biri mana Honjida, ya'ni umuman bizda ommalashgan Honji Eco M5 mashinalarida 3,5 kilovatda zaryadga qilib bo'lmaydi. Bunda ham 7 kilovatda zaryad qilasiz, ham uyingizda bemalol 220 ga 3,5 kilovatda ham zaryadga qilsangiz bo'ladi. Yana nimalarni aytmadim? Menimcha hamma narsasini aytdim. 18 dyuymli monitori bor. Hozircha buni o'zbekcha, ya'ni ruscha, inglizcha qilib bo'lmas ekan. Endi hozir qidiryapman, chunki yangi model bo'lgani uchun. Minusi shu. Endi qaranglar, o'zida zavodskiy video registratori chiqqan. Tunnel datchigi bor. Tunnel datchigi bo'lgandan keyin ham faralarni avtomatik yondiradi, ham yomg'ir yoqqanda nimalarni, mana dvorniklarni avtomatik ishlatadi. Cruise control bor, abduf, abagrev, uncha xususiyatlari bor. To'g'risi, o'zim Honjimi yoki Gakayon S Plus olmoqchidim. Ularni men endi BYD'da minganman, komfort o'rganib qolganim uchun, misol 1000 dollar, 1,5 ming dollar atrofida qo'shib, shu mashinani tanladim va dizayni ham menga juda ham yoqdi. S5da turibman, kofeni ichib, Xo'p. Eco, normal, sport rejimlari bor, zimniy funksiyalari bor. Xo'p, yana nima? Tormozini jo'ski qilsangiz bo'ladi, miyaqki qilsangiz bo'ladi, rulini jo'ski qilsangiz, miyaqki qilsangiz bo'ladi. Juda ko'p funksiyalari bor. Ovozdan ham vazifalar bajaradi, faqat hozircha xitoycha gapirishingiz kerak, chunki ruschaga perevod qilinmagan mashina. Xullas, mashinaning juda ko'p funksiyalari bor. Endi sizlar bilan birga qolgan funksiyalarni o'rganib chiqamiz. Men gapirmagan, ishonchim komil, men hali bilmagan, men sizlarga gapirmagan juda ham ko'p funksiyalar bor. Sizlar bilan birga shu kanalda birgalikda ulashib boraman.
Endi bunga o'zimizni to'g'ri taqsa kerak, xudo xolasa duo qilib qo'yasizlar, tagidan shamol ursin. Realniy qancha zaryad, bitta zaryad bilan necha kilometr yuryapti, issiqda qanaqa o'zini tutyapti, sovuqda qanaqa o'zini tutyapti, mashina haqida yana ham qiziqarli videolarni shu YouTube kanalimga joylab boraman. Kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Shu mashina haqida o'z fikringizni kommentariyada yozib ketishni unutmang. Nimadir yozib etmagan bo'lsam, bor yo'qlik kommentariyada yozinglar, o'qib javob bera olaman. Rahmat, salomat bo'ling.